Ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi Buxoro viloyatining cho'l hududlarida sakrovulning noqonuniy kesilishi bo'yicha reyd o'tkazdi. Vazirlik matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, ana shunday tadbirlar davomida viloyat ekologiya boshqarmasi inspektorlari huquq buzarlarini ta'qib qilgan. Ba'zi hollarda sakrovul kesuvchilar inspektorlarning hayotini xavf ostiga qo'yishgan. Jumladan vazirlik e'lon qilgan videoda saksovul yuklangan samosval haydovchilari orqasidan kelayotgan ekologiya inspektorlari yo'liga daraxtlarni tashlab ketayotgani aks etgan. Saksovul kesuvchilar inspektorlarga qarata daraxt bo'laklarini uloqtirayotganini ko'rish mumkin. Qayd etilishicha mazkur holat bo'yicha huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnomalar tuzilgan. Vazirlikning sentyabr va oktyabr oylarida o'tkazgan reyd tadbirlari davomida Buxoro viloyatida saksovulni noqonuniy kesish bo'yicha 25 holat aniqlangan. Unda tabiatga 29 million 702 400 so'm zarar yetkazilgani hisoblangan. Huquqbuzarlarga jami 252 million 602 400 so'm miqdorida tovon pullari belgilangan.